Chindan bo'lsa ham ilm o'rganing degan hadis bor ekan. Bu to'qima hadismi? Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah vassalotu vassalamu ala sayyidina rasulillah. Albatta, mana shunday hadis o'ta mashhur, tillarda mashhur hadis bor. Ulamolar o'zlari ham aytganlar, buni lafzlari, matnlari o'ta mashhur, tillarda mashhur bo'lib ketgan hadis. Lekin muhaddis ulamolar bu borada ozgina bahs qiladilar. Ba'zi ulamolar bu to'qima degan bo'lsalar, bu so'rayaptilar, to'qimami deb, ba'zi ulamolar zaif hadis deganlar. Ya'ni to'qima bilan zaifning farqi bor. To'qima hadis haqiqatda yolg'on bo'ladi. U uni olinmaydi ham, bir-biriga odam rivoyat qilishi ham mumkin emas. Lekin bitta narsani tushunish kerak, ko'p odamlarda tushunchasida borki, mana zaif bo'lsa, demak u ham bo'lmaydigan hadis ekan, yo'q narsa ekanini tushunmaslik kerak. To'g'ri, sahih bor, sahih eng kuchli darajada, hukmlar sobit bo'ladigan darajadagi hadis, lekin zaif hadis degani ham yo'q degani emas. Unda fazilatli amallarda amal qilsa bo'ladigan hadis. Bir savob, zaif hadisda bir amalga savob va'da qilinyapti yoki bir ishga targ'ib qilinyapti. Ulamo ikromlar 99% ulamolar mana shunga amal qilsa bo'ladi, buni odamlar bir-biriga yetkazsa bo'ladi deganlar. Mana shu hadisni ham ulamolar ichida zaif deganlar bor. Zaif degani bu yo'q degani emas. Shuning uchun bu boradagi ma'nosiga e'tibor qilishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni bu yerda aytilyaptiki, ilm yo'lida qanchalik mashaqqat tortib bo'lsa ham ilmni egallab kelinglar degan ma'no bor. O'sha vaqt Arabiston qayoqda-yu, Xitoy qayoqda. Xitoyda bo'lsa ham ilm oling degani dinimizda ilm olishlikka targ'ibot shunchalik qilinadiki, siz mashaqqatlar bilan qanchalar masofalarni bosib o'tsa ham bo'lsa ham borib ilm olishingiz lozim. Ilmni talab qilish zarurati shunchalik degan ma'noda aytilgan va buni zaif ekan, yo'q ekan demasa ma'nosiga e'tibor qaratishimiz kerak va ilm talabi uchun bir-birimizni targ'ib qilishimiz kerak. Va ilm talabi uchun yoshlarimiz ana shunday jiddiy jahd qilib, xalq uchun, yurt uchun manfaatli ilmlarni egallashliklari lozim bo'ladi. Vallohu a'lam.